bu hudud ahalisini saodati uchun qayg'uraveramiz, duo qilaveramiz. Ha, o'ylaysiz-da, qattiqroq ohangda suhbat ketdi degan vaqtida go'yo qarg'indi, javrandi, mensimadi, qandaydir bir turtib-turtib tashladi deb o'ylaysiz-da. Yo'q, bu gaplarni hammasi chin ixlos bilan saodat quchaylik, botqoqqa botmaylik, jarga tushmaylik degan ma'nodagi jon kuyarlik debgina qabul qilishligimiz kerakdir. Birodarlar, hayotimiz bir qarasak, bir pasta shu yoshga yetdik. Men ko'z ochib yunguncha yashadimmi, yo'qmi, 40 ni qoraladim. Yana shunchasi bormi, yo'qmi, buni faqat Alloh biladi. Faqat Alloh biladi. Inson shu qadar katta imkoniyatlar, dunyo qarashlar, uzoqni ko'rishlar, zakovat, ilmu ma'rifatlar sohibi bo'lgani qat'i holida, lekin 100 yoshga yetib yetmasdan vafot etadigan bir oddiygina yaratilmishdir. Ha, demak bu qadar iqtidorli yaratilmishni, yaratilgan zotni yaratguvchi zot bor, u zotning sherigi yo'qdir, u zot birdir, u zot hamma narsaga qodirdir. O'sha zotdan doimo iltijo bilan, ey Alloh, men falon falon harom ishlarga o'rganib qolganman, diningda men bildim, da'vatchilaring buni yetkizdi, o'zing menga bildirding, mana shu ishlardan meni o'zing yiroq et. Meni qalbim shu ishlarsiz tura olmaydi. Men shularga mubtalo bo'lganman. Ey Robbim, sen qalblarni buruvchi zotsan, qalbimni diningga, qalbimni to'atinga burib qo'y degan iltijolar bilan bo'lsa-da yashashligimiz kerak. Chin ixlos bilan duo, chin ixlos bilan umid, chin ixlos bilan Allohga yalinishda davom etaylik. Alloh taolo qalbimizni burib qo'ysa, isloh qilib qo'ysa, ne ajab. Fuzayl ibn Iyoz rahimahullohning o'g'lilari ko'p ham itoatgo'y, ibodatda astoydil bo'lavermaydi. Fuzayl ibn Iyoz o'zlari bo'lsa, avliyoulloh martabasidagi buyuk bir zot edilar. O'g'lilarini koyir, so'kar, haqlariga ammo doim duo bilan yashar edilar. Bir gal Qur'oni Karimdagi oyatlarga tayanib, suyanib bir holda Allohga nola qiladilar. Ey Alloh, men qo'limdan kelganini qildim. Ey Robbim, qo'limdan kelganini qildim, endi o'g'limni senga topshirdim. O'zing nima qilsang qil. Umid qilamanki, sen bandalaringni yaxshi ko'rasan. Ishonaman, sen bandalaringni yaxshi ko'rasan. Meni o'g'limni, men eplay olmagan o'g'limni sen albatta hamma narsaga qodir zotsan, ishini o'zingga topshirdim dedilar. Ibodatdan, to'atdan, yaxshilikdan yiroq g'aflat bosadigan o'g'lilari Ali ibn Fuzayl ne ko'z bilan qarasinlarki, bomdod namozida yollarida turgan ekanlar. Payg'ambar alayhi salovatu vasallamning o'g'itlari keltirgan dinlariga amal qilishlik orqasidan Allohning do'sti qadar bo'lgan bir inson ham Allohning sinoviga uchrab, bolasi ma'nosida sinovga sinovlanganligini ko'rishligimiz mumkin. Ularning haqida doim duo, doim iltijo, goh-gohida ey Alloh, o'zing isloh etgin, o'zingga topshirdim deb tavakkul qilishlik holati ham albatta samara berishligini ana shunday buyuklar misolida Robbimiz bizlarga ko'rsatib, ibrat qilib qo'ygandir. Ha, ishlarni Allohga topshirish masalasi. Ey Alloh, haromdan falon-falon ishlar bilan yashashlikka, xursand bo'lishlikka, ko'ngil xushlik qilishlikka o'rganib qolganman. Ey Robbim, meni halol haromingdan halolingga rohatlanadigan, haromingdan chetlanib haloling bilan ko'ngli to'ladiganlar qatorida qilib qo'ygin degan iltijo hammalarimizda bo'lishligi kerak. Ha, albatta, kimdir ayshu ishrati, ma'ishati harom harishligi bilan rohat va kayfu safo sursa, kimdir to'at bilan, tilovat bilan, ma'rifiy suhbat bilan, iymonlashuv bilan undan ziyoda safoni surishligi mumkindir. Faqat Alloh taolo aziz qilganlarga shunday bo'ladi. Birodarlar, o'zimiz va sizlar hammangiz Alloh aziz qilganlardan bo'laylik degan da'vo maqsadda qarshingizda bo'ldik.